Assalamu alaykum vatandaşlar. Mustaqillik yolda izleniş programımızın 57. sanıga hoş geldiniz. Bugün biz Şarkı Türkistan'ın siyasi coğrafyası ve ekologiyalik tamponluğu degan temada bizning coğrafya alimimiz Muxtar Çoğun efendimni bu söhbetimizge teklif kıldık. Söhbetimizge hoş geldiniz. Muxtar Çoğun. Hoş bulduk. Rahmet sizge. Bizning hukumatimizning bu qitimliq Cumhuriyet günümüzde Aqtaşlıq kitabımızı e'lon qilish munosabati bilan siz yig'in ahliga Sharqi Turkistonning siyosiy jiyografiyasi va ekologiyalik tamponligi degan temada bir leksiya bergan edingiz. Sizning so'zlaganlaringiz bilan bizning Aqtaşlıq kitobi yozganlarimiz to'liq jisiflashgan, faktni asos qilgan ilmiy bilim javharlaridir, albatta. Ama siz kabi bilim egilerini mustaqilligimiz irade kılınan sorun sahnelerimizde kök bayrağımız aslında kök görmeyimiz. Afsus. Aldı bilen sizin güzel leksiyalarınız için hükümet namıdan köp minnettarlarımızı bildirimiz. Andın atalmış ziyalilerimizden ilişki fiyatını almaydıgan, haq tarafı ilingan bu mübarek kadimimizge apırın okuyumuz. Onun sizmo hemmimiz bilginimizdek Amerikada bo'layotgan barliq namoyish faoliyatlarimizga aktiv qatnashib turyapsiz. Bilim ilishni qo'rsoq beqish uchun deb tushunganlarga yaxshi dars bo'layapsiz. Bilim bilan siyosat zidmo, hukumatimizning ilmiylikdan yiroq, hukumatimiz ilmiylikdan yiroq, ilm ahlidan yiroq, aqlga uyg'un ish qilmamdi. Biz bu savollarning javobini tuvanda Muxtar Çoğun efendi bilan bo'lgan suhbatda ochiq qilamiz deb o'ylaymiz. Albatta, Muxtar Çoğun efendim, endi men sizni o'zingizni tanishtirishingizdan boshlay. Bu ko'rganlarga o'zingizni bir qisqacha tanishtirib o'tgan bo'lsangiz. Marhamat. Bo'ladi. Assalomu alaykum ko'rganlar. Assalomu alaykum qarindoshlarim, hammanglarningki mush vaqtinglar xayrli bo'lsin. Meningki ismim Muxtar Çoğun. O'zim Ağaçlı tug'ilib kelgan. Boshlang'ich maktab ve o'rta maktabni Ağaçlı o'qidim. Undan keyin atalmış Şinjan Üniversitesininki Coğrafya fakültetiga o'qishga chiqqan. O o'qish bitgandan keyin, ya'ni universitet bitkizgandan keyin shu maktabning o'zida, ya'ni Coğrafya fakültetida o'qituvchilar qilib qolgan. Undan keyin 1990-yili Yaponiyaga o'qishga chiqqan. 1997-yili Yaponiyadagi o'qishni bitkizib, Yaponiya davlatlik fan texnika ministerligininki postdoc programmasiga layoqatli bo'lib, undan keyin shu Yaponiya davlatlik olim taraqqiyot agentligininki tadqiqotiga shu yerda yapon NASTA deydi, Yaponiya devletlik alim taraqqiyot tadqiqot qilgansiz. Shu yerda 3,5 yil postdoc bo'lib tadqiqot qilgan. Undan keyin 2001-yil 4-oyda Yaponiyaninki Tokay universitetiga o'qituvchilik, ya'ni dotsentlik berib, 2007-yilgacha shu universitetda ishladim. 2007-yili 4-oy atrofida Amerikaga keldim. Hozirgacha endi IT sohasida ishlab kelyapman. Amerikaga kelganim 16-17 yil qoldi. 90-yildan boshlab hisoblasam, 90-yildan 2007-gacha 17 yil Yaponiyada turibman. Undan keyin 2007dan hozirgacha Amerikada turibman. Demak, o'zimning 33 yillik hayoti mushu chet elda o'tdi. Rahmat. Siz hozir dedingiz, Yaponiyada 17 yil turibsiz. Shu Yaponiyada olgan doktorlik temingiz va shu xizmat tarixingizni qisqacha bir kasbingizga birlashtirib so'zlab bergansiz. Men yuqori degandek coğrafya o'qigan, shuning uchun 90-yili Yaponiyaga o'qishga chiqqan, 92-yili magistrlikka kirgan endi. Magistrlik kirgandan keyin hammamiz bilamiz, 1-yilda asosan asosliq fanlarni o'qiymiz. 2-yildan boshlab endi dissertatsiya yozdigan ish bo'ldi. O'zim coğrafiyada o'qiganlik uchun Sharq Turkistondan bo'libmi, Tarim o'ymonligidagi Teklimkan qumlig'ininki shakllanishi va uninki kengayish to'g'riliq qiziqdim. Hem Teklimkan qumlig'ininki yer maydonimi 333 ming kvadrat kilometr. Ya'ni yopinchilikda bu nihoyat cho'ng qumliq. Endi mushqatalik cho'ng qumliq qanday paydo bo'lgan yoki qanday kengayganda, qanday ishlar bor deganga qiziqdim. Shuni bilan qumliq to'g'riliq, ya'ni
Türkmenistan'ınki kuraklık ve yerim kuraklık tuzlaşını qiziqqanligimdan shuni bir tadqiq qilib shunida bir maqola yozsam deb o'ylagan shu maqolalarda. Shundan keyin vatanga bordim, vatanga berib dastlabda 93-yili Xotenga berib, Xotenning sharq tarafida Lop binosi bor. U ozroq maqsad 5 to'g'roq degan bir yezvoyimda. Shu yerga berib, traktorni olib qumni tutib, ish ko'rsatishni ko'rib, Yapon qaytib kelgan. Undan keyin xulosalab buni qilsak, yangi bir natija chiqqanlikdan shuningda dissertatsiyani yozib, magistrlikni bitkizib, undan keyin shuning davomida doktorlikni o'xshash temada doktorlikqa tayyorlik qildim. Ham keyin yaxshi natija chiqqanlikdan maktab qo'lladi. Maktab Yaponiyadagi maktab ma'lumi keldi. Bizning universitetga ma'lumi berib, ishimiz berib 45 kun texnikan atrofida 45 kun aylandik. Hamma tekshirdik, murosat qilishlarni. Undan keyin yana Yapon qaytib kelib, uni xulosalagandan keyin bu yenilik ya'ni qumning ishga tuzishda yenilik bir ishlar chiqqandan keyin televiziya qiziqib, endi sizni yaxshi bilasiz, Yaponiyada bir qancha cho'ng televiziya stansiya, uning ichidagi TBS degan bir dokumentlar ishlamoqchi ekan, shu ishlasak deb menga bir aloqa qildi. Shuning bilan shu dokumentlarga ishlab Yapondan, undan keyin bizning universitetdan berib 40 kundek texnikanı aylandik. Demak, shu jarayonda 97-yilda o'qish bitkizdim. O'qish bitkizgandan keyin endi u maqolami Angliyaningki jurnalda e'lon qilindi. Undan keyin 97-yildan boshlab 2001-yilgacha Aybek yuqori degandek Yaponiyaningki davlatlik olim taraqqiyot tadqiqotxonasida u yerda ishladim. Shu endi u olim taraqqiyot shirkatida u yerda ishlagan vaqtidagi ish u jiroqdan sizishdi. Mao doktorlikninki qumning ishga tuzilishi va texnikan qumliginingki shu muhitda. Endi shu tafsilroq so'zladim. Bunda qilishimdagi sabab keyin ya'ni shu qatimliq tekshirishni dedim. Shu keyin tekshirish jarayonida meniki muhit to'g'riliq ko'rgan nurg'un ishlarim bor. Shuniki keyinda chiqqanlik uchun sal tafsirlik biz. Rahmat. Nurg'un vaqtingizni amaliyotda jo'g'rafiya o'qib, o'zimizning vatanning tuprog'ini tadqiq qilish bilan o'tkazib ekansiz. Bu to'lim tepilmaydigan yaxshi fursat bo'ldi ekan. Hamda siz bu qitimliq Cumhuriyet kuni faoliyatimizda Aqtashliq kitob e'lon qilinish munosabati bilan vatanimizning siyosiy jo'grafiyalik ahvoli va ekologiyalik tanqinligi to'g'riliq bir leksiya so'zladingiz. Bugun biz bugungi temamiz, bugungi suhbatimizda shuni siz bir ko'rmanlarga qisqa bir xulosalab tushuntirib bergan bo'lsangiz, marhamat. Bu PowerPoint chiqsa bo'ldi. Okey. Oldi bilan o'tganda shu 11-oyninki 12-kuni va 13-kuni 2 kun Davlat Sharq Turkiston Cumhuriyetining davlat bayrami munosabati va Aqtashliq kitobninki men yenimdan bag'ash keldim. Aqtashliq kitobninki nashr qilinish munosabati bilan shu yig'inning 2 kuni ilmiy doklad berish faoliyati bo'ldi. Shu faoliyatda men Sharq Turkistonninki geopolitik jihatdagi muhimligi va Sharq Turkistondagi muhitninki buzilishi nomida doklad berdim. Endi bugun shuni men qisqartib shuni deb bermoqchi, buni 2 qismga bo'linadi bu tadqiqotniki, bu dokladning mazmuni. Birinchisi Sharq Turkiston va zamini va boyligi va Sharq Turkistonningki o'zininki geopolitik muhimligi. Ikkinchi qismi bo'lsa Sharq Turkistonda muhit qanday buzilgan. Nima uchun qanday buzilgan deganda men yuqorida deb o'tdim, 3 qatim Sharq Turkistonninki bo'libmi tarix o'ymonligida texnikan qumligining atrofini aylandim. Shu jarayonda ko'rgan bilgilarim bor. Shuning uchun bu 30 yil ilgari ish bo'lsa-mu, hozir o'ylasam 30 yil ilgariga avval hozirga qaraganda yaxshiroq ekan. Shuning uchun men bu qatim 30 yil ilgari resim va bir
materiallarni deb chiqib buni qildim. Shuning uchun buni ko'rurmanlar ko'rgandan keyin 30 yil ilgari holat shunday ekan, hozir qanday olib ketganda degan ish yodimizga keldi chuqur. Nima uchun deganda hozir Xitoyning texnik ko'pik keldi, undan boshqa nurg'un ishlar bor deyishimiz. Endi birinchisi so'zligim Sharq Turkiston. Yuqorida hozir ko'rib turibsizlar, mana shu vatanimiz Sharq Turkistondagi xaritasi. Sharq Turkiston sharqdan g'arbga, ya'ni sharq tarafda Kansay, ya'ni Xitoyning Sadichin sepildagi quvuq yoki Xitoylik yurganda biz quvuq deymiz. Shu Sadichin sepildan tortib Pamirg'agacha sharqdan g'arbga 2100 kilometr keladi. Demek nayte keng dair. Bundan keyin Oltaydan Ko'yling'agacha, şu shimoldan janubga 1700 kilometr keladi. Yer maydoni 1.828.418 kvadrat kilometr keladi. Demek bu intayin cho'nsin. Demek ki nurg'un devletler var, meyli Yapon olsun, meyli Avrupa olsun, meyli Amerika olsun, her qanday devletler başlangıçta olsun, o'rta maktabda olsun veya ki to'liq o'rtada olsun, hammasi o'zining vatanniki coğrafyasini o'rgandi. Afsus, bizningki vatanimiz Xitoyning quldi bo'lganligi uchun vatan to'g'riliq, vatanning cho'nliq qanchalik, naydan nayga va qanday u to'g'riliq Xitoy tafsili ishlarni ancha o'rgatmaydi. Endi shuning uchun bu vatanimizning yuqoridagina cho'nligi. Shuning uchun bu bir mushu ishni endi bizning o'rganish fursati bo'lmaganligimiz uchun shuni dastlabki tunishtirib qo'ydim. Bundan boshqa bu vatanimiz endi Amerika cho'nliq qanchalik deganda men yuqorida dedim. Sharqdan g'arbga 2100 kilometr, shimoldan janubga 1700 kilometr, yer maydoni 1.828.418 kilometr dedim. Endi kvadrat kilometr. Lekin bu başka yerden sırıştırırsan Amerika'daki bildi, Texas diye nait çoğun ştat. Texas'tan işgalcilik kildi. Başka yerden sırıştırırsak hazır yakından beri, 1-2 yıldan beri Ukrayna diye nait dağlık bir devletler uruş uladı da hem madem Ukrayna bildi. Ukrayna'nınki işgalcilik kildi. Demek bizdeki yer meydanımız şunda çoğun. Bunun başka çoğu degende yani bizim vatanımızda şimalda Oltay tağları var. Onun dinkin Cungar oymalığı yoki Turban To'ng'ut qumluğu var. Onun dinkin Tangri tağı var. Tangri tağı dinkin Tarım oymalığı yoki Teklimkan qumluğu. Onun dinkin bizdeki g'arb tarafta olsa Pamir egizligi ve janubda olsa Qaraqurum, Ko'ylin, onun dinkin Oltin tağı. Sharqda olsa Kansay, Gobi, Kansay qumluğu. Şehirlik endi qum muşunda yerge bölüngen endi yer şekli muş endi asaslı kısmı. Endi yuqorida men Sharq Turkistondagi zaminning qancha kelganligini deb o'tdik. Endi Sharq Turkistondan qanday boyliqlar chiqdi, shuni qarab boqaylik. Endi Sharq Turkistondan chiqadigan boyliqlarning soni intayin ko'p. Mesela birincisine yapayla oyle may. May. Estimate kıyığına bu Aktaşlık kitaptan çıktı. Aktaşlık kitaptan çıktı. Bu Aktaşlık kitapının içinde 1003 yıl dünyanın hem bir neşir olan emli pakit kasasen Sanskritli ve nurgun gep sözlerinin hemisi asası var. Yani ma'lum bir materialga ma'lum bir paylaş referensiga asosan ilingan. Shuning uchun mavadiki ma'vo sanskritlar mushu Aktaşlık kitapdan ba mushaga shuni yozib ixchamlab ketgan. Birinchisi mayninki miqdori 23,14 milliard tonna ekan. Bu tonna bo'yicha. Buni asosan barilga, tun aylanda olsa 171 milliard atrofida bo'ladi. Endi bir barilninki qimmatini 75 dollar desa, 12 trillion dollar bo'ladi. Endi tegdikisi ikkinchisi tabiiy gaz 16 trillion kub metr. Bir kub metrini 2,5 dollar dese kıymeti 1,14 trilyon dolar oldu. Ma trilyon milyard emas trilyon dolar. Onun küme
Kümeninki ispatlandığını, nek ispatlığını 450 milyar tonna. Bir tonnasını 145 dolar dese 58-60 trilyon dolar oldu ki. Hem de tek kümeninki predicted dedi. Yani benim düşünecek badep oldun mörçellendiğini. 9 trilyon tonna. Her bir tonnasını bir de 45 dolar olsa 320 trilyon dolar oldu. Bu nime degencik bu? Endi en çok jadvalniki bir gap bayada Xitoyning ichidagi kumaninki masalan 25%ni, Xitoyning ichidagi mayninki 30%ni demak şöyle teşkil qilgan. Mushunda. Bundan başqa endi minerallardan 153 xil var. Bunun içinde oltin deymiz, uran deymiz, başqa her xil minerallar. Ondan keyin az tepildigan tupa. Yaqindan beri hammamiz bilamiz az tepildigan tupa intayin yuqori texnika ishlatiladigan chip va boshqalar ishlatiladigan ilg'or texnika ishlatiladigan tupa. Bu tupa desa Sharq Turkistondan chiqqan tupa butun yer sharining global, yer shariningki tupasining 60% keladi. Bu acayip çoğunsa. Ondan keyin su baylıklarımız var. Su baylık degende mesela muzluklar dağlar üstündeki ve deryalar. Ondan keyin şamal enerjisi var. Ondan keyin quyosh enerjisi var. Ondan keyin yani bayda polisilin bir xil material bu quyoshdan tok chiqaradigan solar panel bu butun yer sharida 60%. Ondan başqa toz biz elbette bilimiz bizdeki Şarkı Türkistan'da mevçevice, ondan keyin yamak türleri deymiz, mağız deymiz, ürük mağızı ve badan, muşunun okşaş mağız türleri, yanı muyumlardan paxta mesela uzun paxta. Xitoyning ichidagi paxtaningki 90%ni kelayotgan gap. Bundan başqa paxtaningki yillik kirimi 40 milyar dollar deydi. Mush paxtaning o'zida Sharq Turkistonlik o'zini janabi qiladi. Ondan keyin go'sht, ondan keyin suv energiyasi ve o'rmonchilik ve başqa. Men eng oxirida 10-chisini yangidan o'zim ketib qo'ydim. Shag'al ve tashdeb. Mayada bina resim chiqayotgandan sizning resmingiz chiqayotgandan shag'alning resmini ko'z qo'ydim. Bu shag'al nima desa mayadagi Home Depotdan olgan shag'alni tatib qo'ygan resim. Men ochishdi dedim. Bizning ochishda shag'alji, toshji. O taş her xilleri var bu yerde. Oq taş, kökleri var, ondan keyin çay rangları var, her xilleri var. Demek şu taşmı, şu şegilmi fulikin biladi. Ondan keyin sonunda taşlı bezip koydum. Bu nima desa granit. Bizning vatanda Tangritog'da bo'lsin, Pamirgizlikda bo'lsin ve bo'lmasa Ko'ylon, Oltintoq, mush atroflarda bo'lsin, Oltayda bo'lsin granit bekchib. Demek bu mu bir cho'ng boylik ekan. Demek Sharq Turkistonningki men yuqorida deb o'tdim, yer maydonining cho'ngligi, uningdagi men yuqorida deb o'tgandek, men mushunda tabiiy boyliklarningki yuqoriligi bu dunyoda oz ko'rinadigan rayon. Şuna ondan keyin yuqorida men bir tekrarlayib o'tdik. Yuqorida yer maydoni dedik. Boyliqlarni endi Sharq Turkiston shuning uchun intayin muhim o'rinda turdi. Sharq Turkistonning istiqomatlik o'rni. Ya'ni Xitoyga nisbatan Sharq Turkiston Xitoyninki O'rta Osiyoga chiqadigan, Xitoyninki O'rta Sharqqa quruqlik bilan chiqadigan, Xitoyninki G'arbiy Sharqqa, G'arbiy janubga chiqadigan Pokiston ve mush yerdagi nihoyatda muhim eg'zik. Xitoy mushun bilgachga ham Xitoy buni deyilgan hammamiz bilamiz, bir yo'l, bir belbog' degan qurilish bo'lgan Xitoy. Hozir u yag'lib bo'ldi asosan. Demak, shumi mushu Sharq Turkiston orqali o'tkazga Xitoy Sharq Turkistonni mixdek tutdi. Xitoyningki qilmagan ish qilmadi. Ya'ni Sharq Turkistonning muqimligi Xitoyga nisbatan intayin muhim bo'lganlikdan Xitoy bu Sharq Turkistonda har xil jinoyatlarni, insoniyat qarashini, uningdagi irqiy qirg'inchilik va boshqa nurg'un jinoyatlarni qildi.
bu muşunun hemmisinin sebebi nima desa, Xitoyga Türkistan yuqorida ko'rib ketdik. Meyli bayliq jihatdan bo'lsin, meyli strategik o'rin jihatdan bo'lsin, intayin muhim. Üçüncüsü yani nima desa, Xitoyniki Sharq Turkistonda harbiy ko'p, askar ko'p, uningdan keyin mesela Rusya bağ yanda Hindistan bağ şunun için hem Şarkı Türkistan'daki muhimlik Xitayga muhim bo'lganlikdan her xil ishlarda Xitayga ait nurg'un askarni bir turg'izib, undan boshqa Xitay yana her xil ishlarni qildi. Masalan 46 ketem Sharq Turkiston Xitay atom dengizida. Buningki mutlaq ko'p qismi sirtli bo'ldi, endi bir qismi yer ostida bo'lgan bo'lishi mumkin. Demak buni keyin so'zlab o'tamiz. Demak, shu ma'noda aytganda Sharq Turkistonninki geopolitikal muhimligi Xitoyga nisbatan intayin mumkin. Shuning uchun Xitoy hech nima qaramasdan uchiqlab Misrayninki muqimligini saqlayman deb Xitoy Uyg'urga, Sharq Turkiston xalqiga har xil baloyatlarni olib keldi va olib kelyapti. Endi bu Sharq Turkistonning shu kungi so'zlagan nutqniki birinchi qismi, ya'ni Sharq Turkistonninki geopolitikal muhimligi degandiksi. Endi men tuenda yuqorida boshda azaq tafsili so'zlab o'tgan edim, ya'ni Sharq Turkistonga 90-yili, 93-yilda, 93-yili, 94-yili, 95-yili 3 qitim Sharq Turkistonninki janubida, ya'ni Tarim o'ymonligida, Teklimkan qumlig'ining atrofida ilmiy tekshiruv ilib borgan. Shu tekshirish jarayonida Xitoyninki muhitni ne qadar buzayotganligi, bu muhit jinoyat bilan irqiy qirg'inchilik o'xshash bir oqibatni elib kelganligini biz bilamiz. Nima desa, bu muhitning bulg'ilishi shuga nima desa, ishlab chiqish to'g'ri keldi. O'zining vatanida yashamaydigan bo'ldi, o'zining vujudida. Demak, buni tuanda ko'rib bitamiz. Rahmat. Endi bu birinchi o'rtadagi oq rasm nima desa, matribda tog' bor. Uningdagi tog'dan keyinchisi azoq shig'il bor. Pedimont fanni qo'ydik, men inglizcha tarjima qilmay qoldi, bunda qolib bo'lmaysizlar. Birinchisi tog' bor. Sharq Turkistonning janubining shakli, yer shakli asosan o'xshash. Ham yerda mushuni patan endi. Nima desa, desat tog' bor, tog'dan keyin shig'illik bor, uningdan keyin bo'stonlik bor. Bo'stonlikdan keyin bu yerda o'tloq bor. O'tloq o'tgandan keyin qum turoqliq va yarim turoqliq qum bor. Ya'ni ustida yulg'on o'sgan va bir chatqallar o'sgan qum bor. Undan keyin bo'lsa oqar qum. Demak, mushu avval nima desa, mana mushu tog', bundan keyin maya yig'ildi, bundan keyin buni mushada o'sha o'tloq, undan keyin mavi men turoqli yarim turoqliq, mavi oqar qum. Demak, birinchi resim material bu xalqning ishi. Hammamizning ishida ashuna kerakli bor. Bu ishning ishi. Undan keyin bizningki resmi chiqibdi va ya'ni keyin bo'lsa, bu yer shu Washington azroq mangandan keyin o'tloq asosan. Undan keyin ko'k rayma desa, mushu turoqliq va yarim turoqliq qum ustiga o'sganda yulg'on. Buni biz turoqliq va yarim turoqliq qum deymiz. Mening tadqiqotim mushuning ichki tuzilishini aniqlagan. Shu tadqiqotim shu. Uni keyin bir fursat bo'lsa so'zlaymiz. Undan keyin mayada oqar qum. Bu 1994-90-yillar endi asosan mushu vatanninki kurilishi mush endi. Bundan keyin endi tafsilasi kelsak, men yuqorida tog' bor dedim. Bu tog'ning ustida nima bor? Degan vaqtda tog'ning ustida muzliq bor. Bizning Sharq Turkistonda tog'ning ustida muzliq bor. Masalan, men bu yerda Tarim o'ymonligidan bo'ldim. Tangritog'ning ustida muzliq bor. Tangritog'ning ustidagi muzliqlar 8000, taxminan 7800 kvadrat, 7800 kvadrat kilometr. Ya'ni 8000 kvadrat kilometr keladigan muzliq bor. Nihoyat zo'r darajada muzliq bor. Undan keyin matrib bo'lsa, Pamir egizligi muzliq ata, undan keyin mayada ko'ylinda yanimizlar bor. Demak, tog'ning ustidagi mushu Tarim o'ymonligininki suyning manbasi. Tarim o'ymonligida suv tog'dagi muzlar erishdan keladi. Tog'dagi muzlar erigandan keyin daryo suv eqish jarayonida yara suyasiladi, bir qismini kishilar teriqchilik qilishadi, undan keyin hamma yerda nada daryo bo'lsa
Sharq Turkiston xalqi şöge urulashgan. Qağa yerler çöl yoki shig'illar yoki bo'lmasa go'b deymiz. Ashunda masalan bayani qaraydigan bo'lsak, mana Arıbostonlar, undan keyin mana Kucha atrofi, mana Yakin, mana Qashqa, mana atrof Putin. Demak, nima desa, nada daryo bo'lsa, shu daryoning bu yerga Uyg'ur xalqi, Sharq Turkiston xalqi urulashgan. Demek, endi Sharq Turkistonniki yuqorida Oltaytagi va undan keyin Tangritog, Pamir egizligi va Ko'ylon, Oltintog, Muztog hammasi bor. Buning ichidagi muzliqlarning soni qancha desa, 20 ming atrofida Sharq Turkistonda muzliq bor. Endi muzliq degan nima desa, tog'ning ustiga qo'yib, irmay, manguliq, irmaydigan qo'y. Şu, lekin Xitoy muhitni buzganlikni tuanda ko'rmas. Burun 3500 metrda shu mangulik var, ya'ni muzsiz qo'yadi. Hozir 3900 metr chiqib ketdi. Demak, bu yerda muhitning bulg'unishi bo'lganlikdan, yashayotganlikdan bu muzliqlarning beydonligi va muzliqlarning holatiga ta'sir etadi. Buning hammasi Xitoy sababchi. Endi ve yukarıda yukarıda su asasen tağdaki muzluklarının eriştiğin kilidi dedim. Deryanın suyu asasen tağdaki muzluklarının eriştiğin kilidi. Demek maya hutten demişim. Mavi hutten. Yani tarım uyumalılığına Janubi Östem. Musu nereden kilidi o dese tağdaki muzununki eriştiğin kilidi atkan su. Endi maya karab baksak mana hutten, lob, bundan diken mavi minan bir tatbikat orunum 5 to'g'rak degan yemshimdi. Mana tarafda deryolar var, mana deryodan kelayotgan su. Demak, nima desa, bu shu Sharq Turkistondagi suvning miqdori cheklik demoqchiman. Tağdaki muzning miqdori cheklik, chunki yoz bo'lganda eriydi, erigan su deryolar keldi, deryolar kelgan sani suvni kishilar ishiltidi. Endi 1949-yil Xitoy kelishdan ilgari cho'g'i desa, suv xil kamdi. Endi men yuqorida to'yni deymiz. Şu bunun arkalı sebepleri var. Resimni men ko'rsatib qo'ydim. Demak, suv shunday keldi demdi. Unda qo'ygan bo'lsa, suv tog'da muz bor ekan, tog'da muz bor. Tog'da muz bor, tog'dan suv kelyotidi. Ammo lekin maya qarab boqaydi. Bu yer qarasak, mahutin. Musha qarasak, mush eriq qarab boqganligini eriqqa. Mavi 4. ay, 93-yili 4. ayının 1. günümüz. Demek, muş 4. ay bo'lgan vaqtda qanday kendisi ma eriqqa suv kelganda asirdi. Suv kelmabdi. Demek, mayada eriqda suv bor, ammo lekin mayada suv yo'q. 4. ay deganda o'chib ketdimi? 4. ay deganda qanday desa, 4. ay deganda amaliyotda teriqchilik boshlangan vaqt. Teriqchilik boshlandi. Lekin Sharq Turkistonda cho'g'i desa, Uyg'urlar, bular yerlik Uyg'ur xalqi cho'g'i desa, teriqchilikqa suv ishlatganda navbatlar ishlatildi. Har bir mehmonga kelgan navbat oz deganda 3 haftadan 4 hafta oralig'ida bo'ldi. Chunki Sharq Turkistonniki janubiy qismida yo'llig'in intayin oz. Buna ko'p suv joyi ko'p yo'llig'in miqdori millimetr turadi. Shimolda il bo'lsa yo'llig'in miqdori 400 metr, 500 millimetr. Ya'ni bir yilda yoqqan yomg'ir singib ketmay, parg'aylanmay, hech narsa ketmay bir qochining ichiga tushdi desak, 400 millimetr degan gap 40 santimetr suv yig'ildi degan gap. Endi Sharq Turkistonning janubiy qismida joy desa, Turkmanda 16 millimetr, 90'da 3 millimetr. Qashqar otishlarda hammasi 100 millimetr turadi. Demak, nima desa, yomg'irga qarab teriqchilik qilolmaydi Sharq Turkistonning janubiy qismida. Faqat mushning o'xshash suvni yaqalab kelib, e'tizdagi selish orqali, ya'ni navbat bilan kelish orqali bo'ldi. Nima uchun bu suv ketdi? Mana mayaqada 4-oyda suv yo'q e'tizda, lekin tog'dan suv kelyapti, daryoda suv, mavi dehqonda suv yo'q. Buning sababi deymiz. Endi yuqoridagi suv ketdi desa, yuqoridagi suv daryoniki hamma yerdagi suvni kim egalladi desa, Xitoyniki Bingtuan diviziyaga. Xitoy 1949-yildan boshlab Sharq Turkistonga
o'zininki Xitoy Gomindandan mag'lub bo'lgan askarlarni yo'tkash orqali ishlab chiqarish, atalmish ishlab chiqarish qurilish punktlarini qurdi. Ya'ni Sharq Turkistonda 14 diviziyasi var. Birinchi diviziyasi Oqsuda. Birinchi diviziyasi Oqsuda. Shtabi Oqsharda. Lekin men uncha qo'ydim deganda amaliyotda buni ko'rib yoki Bindan deymiz ishlab chiqadigan nimqallar mush daryoninki mush atrofda mush Oqsudan 7 kilometr janubga olsak Orol deydigan bir yer var. Şöyle mesela. Endi ikkinchi diviziyasi Ko'rluda, uchinchi diviziyasi Qashqarda. To'rtinchisi Ilida. Demak, mushunda diviziyadan bu yerda 14 var. Endi ma Xotinliksa kegine, ma Urumchidagilari kegine, bundan hammasi ezilmas. Bunun için bulapma 11-si, 12-si, 13-si, 14-si bular hem qurilish, hem sanoat injinering deb. Demak, qurilish atri. Asosan 11-siga borgacha yeziglik, 10-siga borgacha yeziglik. Hem qurilishnikini qildi, hem temir yo'lni qildi, hem boshqa ishlarni qildi. Demak, Xitoydan noyatda zo'r miqdorda Xitoy oilasini yo'tkib ekilib, mushu daryoninki eng yaxshi ekan. Masalan, Oqsuv daryosi, Qashqar daryosi, Xotin daryosi birlashib Tarim daryosini asl qildi. Mana shu eng o'ziga birinchi. İkincisi olsa Ko'rlumu Tarim daryosining suvi, Qorishlar daryosining suvi var. Yani Bağraş'ın etrafında sumu aşağı kuruluşturgan. Hem de üçüncüsü ise üçüncüsünü Qashqarga kuruluşturgan. Yaken daryası ve Qashqar Gez daryosınınki janoblarga kuruluşturgan. Demek Xitoy nüfusni yo'tkab etkilab Sharq Turkistondagi suvninki eng qulay joylarga, suvni eng yaxshi suvga erishadigan yerlarga Xitoy o'zininki shu diviziyalarni o'rnashtirgan. Endi bu diviziya nima ish qiladi desa, dehqonchilik qiladi. Bular dehqonchilik Uyg'urlarga o'xshamaydi. Bular asosan etizda kang ketgan etizlarni bo'ziya ichib, bo'ziya deganda shu tarixdan buyon endi Uyg'ur xalqi nada suv bo'lsa shu o'rnashgan. Lekin Uyg'ur xalqi nurg'u yerda yarkam bo'lganlikdan endi daryoninki bosh iqlimlariga urilishib, oyoq iqlimlariga bulab bo'lmish Oqsuvdek Tarim daryosi daryoning bo'ylariga nurg'u yerda uchib bor. Lekin sho'laga qishda kelib urilishgan gibi suv yaxshi. Endi Uyg'urlar tarixdan buyon o'ziga loyiq suvni ishlatib, qolgan suvni daryoda eqib ketadi. Eqib ketgandan keyin bu eqish jarayonida bir qismi yer ostiga sig'adi, bir qismi bo'lsa tuvan daryoning tuvan iqimi oqadimdi. Demak, bu yerdagi muhit, ya'ni ekologiyalik muhit deganda yaxshi ketdi. Keyin endi Xitoy zo'r miqdorda odamlarni ekkandan keyin Xitoy o'zininki odamlarni ekkilib, bu yerda diviziyadan 14 ni qurib, undan boshqa 200 dan ortiq yezikli maydonni qurib, 4400 dan ortiq sanoat va boshqa har xil shirkatlarni qurgan. Shuni bilan Xitoy nüfusuna ko'p ekkan. Masalan, buni qarab boqaylik nüfusni Xitoy 5 bo'lib ekkan. Birinchisi 1949-yildan boshlab 55-yilgacha birinchi 6 yil, 5 yilda kelgan. Bu vaqtda 780 ming odam kelgan. Demak, yilga 130 mingdan odam kelgan. Demak, bularning nüfusi eshi rayonninki nüfusiga eşya qanchalik bo'lgan deganda 28%. Dunyoda hech qanday rayonning nüfusi bir yilda 28% oshmaydi. Tabiiy ish qanchalik bo'ladi desak 1.12 yoki 1.15 yoki Afrika yoki Janubiy Amerikada night nüfusiz ko'chaygan yoki Sharqiy Janubiy Osiyodek siz ko'paygan yerda o'smi 2% atrofida bo'ldi. Lekin bu yerda qarab boqaylik, nüfusning yillik o'ttircha ko'payishi 49-yildan 55-yilgacha 28% deydi. Endi ikkinchi bosqich qarab boqaylik. Ikkinchi bosqich qarasak 56-yilda 60-yilgacha 2 millionga yaqin 1 million 445 odam ketdi. Demak, yillik 350 mingdan odam keldi. Yillik nüfusning o'sishi 60.45%. Dunyoda hech bir rayonning nüfusi 60% yillik o'sishi. Undan üçüncü bosqich qaraydi. Üçüncü bosqichda azroq 267 ming, to'rtinchi bosqich qarasangiz 4 million, 5 millionga yaqin nüfus kelgan. 5-chi bosqich 77dan 87-ga 2 yaqin odam keldi. Demak, jami kelgan Xitoyning o'zini degani, ya'ni 49 yildan boshlab
87 yılga kadar 9 milyon 700 milyon. Asasen 10 milyon Xitayni ötkep kelgan. Şu 1000 ton korpusga. Demek bu Xitayning o'zidan degani emniyet bundan chiqishi mumkin. Bu 87 yilga borsa, undan keyin texnik keldi. Endi bir ko'rib boqaylik, bu nereden chiqdi deganda buni men o'zim bir yerdan topdim. Faqat Xitoyningki o'zi e'lon qilgan materialdan oldim. Masalan, bu material nima desa? Mana mushu abiq jadval mushuni tarjim qilgan jadval. Mush jadvalni tarjim qilgan jadval. Mana bu yerda birinchi jadval deydi, ikkinchi jadval, beshinchi jadval deydi. Bu yer qaranglar mayaga. Maya qizilsiqning ichiga qo'ydimi? Mana atalmishi mayada davri. Mana goja deydi. Zay goja qizilsiqning ichi. Zay goja yu jihvada zuji yimenda to'g'rishi deydi. Davlat deydi. Davlat planli qoldi deydi. Planlı qalda immigration'ni tashkillagan, nüfus o'tkazishni tashkillagan deydi. Xitoy 1949 yildan boshlab planli holda bizning Sharq Turkistonga nüfus o'tkazishni boshlagan. Xitoy azaldan planli chiqdi. Mayada qarang mana. Yujihwada zuji yimindi. Undan boshqa yana 60-yil vaqtgacha qiyinchilik vaqtlarda atalmış Şinjan'ınki başlık təminləş əvvəl bir qədər yaxşı olğanlıqdan özlüğüdən yalanırğınadan kirgen deydi. Demek bu Xitay nimiş qıptı degende mana yuqorqi jadval mushadan chiqqan mushu nimiş qıptı degende yani Xitayning qiyğachi planlı alda nüfus etmeydi. Planlı. Xitayning qilmoqchi planlı qaldı. Xitay Sharq Turkistondanki demografiyasini o'zgartmoqchi. Demografiya degani nüfus qurilishini o'zgartmoqchi. Yani Sharq Turkistonda Uyg'urning nüfusi bor, Qozoq bor, Qirg'iz bor, Tojik bor. Hammasiniki yeri bor. Demak, Xitoy bo'sh qolgan yerlarga yoki suv sharoiti yaxshi yerlarga mana shunday planlar qoldi nüfus o'tkazish orqali bu Sharq Turkistonninki nüfusining qurilishini o'zgartmoqchi. Ya'ni turoqlikka erishish uchun ma'lum darajada, ma'lum persentgacha Xitoyni yo'tkab ekilib, uningki bu yerda o'zi xotirjam bo'lgan holatga ekilishga 49-yildan boshlab planli qoldish qilgan. Endi bu shu nüfusniki avvalida endi nüfus 50 nüfusdan chiq. Endi hammani Xitoy demasligi mumkin. Bu shu internetniki. Endi Sharq Turkistonda birinchisi, Sharq Turkistonda Xitoyning ishlab chiqarish bintuari bor, diviziyalari bor, 14 va yuqori dedi. Undan boshqa atalmış Şinjan Uyg'ur avtonom rayoni bor. Demak, u atalmış Şinjan Uyg'ur avtonom rayonining har idora va boshqa mavi ishlab chiqarish undan boshqa Xitoyninki resmiy askarlari bor. Demak, shuning uchun vatanninki, ya'ni Sharq Turkistonninki nüfusining qurilishi demografiyasini Xitoy hozir qadar zo'r darajada o'zgartirdi, planli qoldi. Mushuni bizniki ziyolilarimiz bilish kerak. Endi Mayadagi xarita men yaqinda kelib qoldim. Mayada mana bu Oqsuv daryosi, uningdagi Mavi Yaki daryosi, Maxuten daryosi, mush Orol deyiladi. Oqsuvning Orol, janubiga 70 km janubiga Orol degan yerda bu yer birlashib Tarim daryosini hosil qildi. Mana bu yerda Loprinqi. Demak, Tarim daryosiniki atrofda musha Tarim daryosining yuqori yaqini. Bu yerda suv intayin yaxshi. Nima uchunsa Oqsuv daryosi keladi. Oqsuv daryosi Xon Tangri degan mushu nimadagi Tangri tog'idagi eng chuqurlar bor. Shu yerda night mo'l muzliq bor. Shuning uchun Oqsuv daryosining suvi intayin ko'p, Muzat daryosining suvi intayin ko'p, suv mo'l. Pamiraga Yakan daryosi, Gez daryosi, undan boshqa Xuten daryosi birlashib Oqsuv daryosini hosil qilganda. Bu yer ko'rib boqaylik. Lekin Xitoy qanday qildi desa, omba yasagan, cho'tlik omba yasagan. Omba yasab, daryoninki suyini omba qochilib, mana bu ombani cho'ngaytiligini endi. Cho'ngaytiligini desam, bu omba bek cho'ng omba bu aslida. Bek cho'ng omba. Mana yuqori omba, yuqori deydi. Mana mushning o'xshash mana minida deydi. 3 xil omba bor bu yerda. Mush Oqsuv Orolga yerdagi omba endi. Mush ombaga shuni qochlaydi, yozda albatta qochlaydi. Qochilib undan keyin mushu Orolda atrofda aşağıda 34 bin tuvani var. Yani
Şu Aksu'da Oral'da ötken iken 34 bin tüven var ben. 34 bin tüven ne yerleşkan ise bu bin tüvenin işi şehirde. Yani burun biz üniversite zamanı vaxtımızda Atalmış Şincan Uygur Abdülmüray'ında İşk Üniversitesi var. Birincisi Atalmış Şincan Üniversitesi, ikincisi Tarım Yeziglik Üniversitesi var. Şu Tarım Yeziglik Üniversitesi bu şeyde. Ma Fransa'nınki Sünevran'ın resmi, ma bir etizninki Sala etizimde. Bunu çoğuduysa müşte salalaştırıp kıldı etiz. Her bir etizinin çoğunluğu kendine 1 kilometre, 2 kilometre, uzunluğu bir 2 kilometre, kendine 500 metre, 800 metre, 1000 metre. Demek nait çoğun tuttu ki sala etizlerini kıldı. Onun üstüne traktör ve başka işlep çıkarış kuralları arkalı terikçilik kıldı. Demek Uygur diğerleri okşaş, Şarkı Türkistan diğerleri okşaş, küçük bölümdeki yani kılmaydı. Demek nimdi meşmendisi su nait köpüydü. Bunda çok sağlıklı olan diken suyun naitli köpseliş doğru geldi. Su sağan diken kanda oldu. Bu yerde İbrahim olan diken suyun pargaymış köp. Ona diken ya aslan soruluş gitti. Onun altında düşen Xitay zeykeş deydiğen nersi var. Çapıdı. Yani zeykeş yapıyor. Zeykeşler var. Etizden etrafında zeykeş var. Su çıkıyor. Zeykeş var diken suyunu siliyordu. Su zeykeş çıkıyordu. Demek su işildiğin miktarı intan köpmüş. Şunun için Şarkı Türkistan'daki Tarım deryasındaki suyda Tarım deryasında iki Aksu'da bizse, Koru'da bizse 2 divizya, Kaşgar'da 3 divizya var. 3 divizya Tarım deryasında Kaşgar deryasının Karşıya deryasının hem sularını nait kendi işletildi buna. Suraksız işletildi. Uygurlar 3 haftada 4 haftada bütün yerli su öğretilen bulucu degende halagan işletildi. Mütemlik kıldı. Şu münasebet bilen deryanınki suya bir kısmı tüvenge akıdı, bir kısmını Xitay deryanın özününki yer açık yerde tutuldu. Onda oğandaki ne bulduysa deryanınki suyununki tarqılışı, yani deryadaki ezelden künep kalgan, tarihten bir künep kalgan deryanınki su miktarında özgürüş buldu. Endi su miktarida o'zgarish oldi degan nima desa, ekologiyalik tampon buzildi degan. Endi buni qarab qo'yaylik. Mana ta'rim deb qarang. Burada 30 0 deb qo'ydim. Nol. 30 ta'rim dersini o'tirsa, matrepdan bir janub tarafga biz menab boqaylik. Janub taraf 30 kilometr menab boqaylik. Ve amaliyotda manga. Shuning ta'tilga rasmdan chiqarib qo'ydim. Bu daryoning atrofida qanday desa, to'g'raqliq o'rmon bor. Mana to'g'raqliq, baraqsan to'g'raqliq o'rmon bor. Ma o'rmon qarshisida sog'lom, nima uchun suv bor. Suya. Hem de ikincisi karşısınız, ikinci resim çoğu dese bu deryanın merkezinden 5 kilometre aralıkçı boğa ardında. Maya karab baydı. İkincisi manınki tegeçilip kaptı. Bu yerde bu orman bayımda. Bu orman hele sağlam. Onundaki üçüncüsü mavi 5 kilometreden 10 kilometre etrafındaki. Mana üçüncüsü 5 kilometrede deryanın merkezinden deryanın oturda janubga 5 kilometreden 10 kilometr manga aralıktaki to'g'raqliq o'rmonlar mandavlab ketgan. Mavi quruq to'g'raqliq. Endi meniki aşağı Atalmış Üniversitedeki o'qituvchim Uzuqdavadi degan kishi. Ataqliq. Şunu bilan bu mana maya qarsak, mavi o'simlik bu yerda qurib ketgan. Endi maya qarab qo'yaylik mavi. To'rtinchisi 15 kilometrdan 20 kilometrning aralığı. Mana adam o'tiribdi, mana to'g'ri o'rmon yig'ilgan, maya qarasangizmi, mayaniki muhit nima desa, bu yerning muhiti buzilgan. Tarjih deryoning yiroqligiga buzilyapti. Demak, 5-chi qarab 25 kilometr, 30 kilometr, yani deryodan 25 kilometr, 30 kilometr janub maqsangiz to'g'ri qurib ketgan bitti. To'g'raqliq qurib ketdi. Burun qanday deysiz? Mushaga vaqtcha to'g'raqdi. Mushaga vaqtcha yaxshi o'rmon. Xitoy Oqsuda 1-diviziyani qurib, Oqsu bilan Ko'rning oralig'idagi 600 kilometr, uzunligi 600 kilometr, kamiga 40-50 kilometr doiradagi to'g'raqliq o'rmonni qurib etdi Xitoy. Bu nima desa, bu intayin cho'ziyanish. Nima desa, bu bir tabiiy belvaqti. Taklimukan qumlig'ininki shimoliy yutishni to'sib turgan tabiiy belvaq. Bu tabiiy belvaqning holatini muolib etdi. Nima desa, suyini butun Uyg'ur tarixda o'zining ahamiyatini qo'yib beradi. Mavu
diviziyani ekilib, suvni haddidan ziyada ishlatib, undan keyin suvni jarab bordigan, ya'ni daryoninki tuvanaqimga bordigan suvni kesganlikdan bu yerdagi yer osti suvi va boshqa muhit o'zgarib, mana shunday holatga kelib chiqqan. Endi bu mushu nimaninga shayaninki chiman degan bir yer bor. Mushu shayalik qilishi mumkin. Shaya degan naydan janubga qolmasak, daryoga osqaganda chiman deydigan bir yer bor. Shu atrofdagi holat endi. 94-93 yıl. Endi yuqori dedi, to'g'riqalik o'rmonni buzib dedi. Demak, qanchalik buzib deganda moya degan jadval bor. Ya'ni Tarim daryosi atrofidagi o'rmonlarninki buzilishi, buzilishi. Qanchalik 1000 hektar, Minsi 1000 hektar. Birlik. Endi nima degan gap desa, moyada shimolida 230 ming hektar yerdiki to'g'riqalik o'rmon 50-yil buzilgan deydi. O'ttir qismida o'zicha Tarim daryosi 175 ming hektar. Tuvan qismida bo'lsa 54 ming hektar. Demak, mavi umum qismi. Mushu buzilgan gapda. Bu undan boshqa mavi har xil o'rmon endi. To'g'riqni o'zga boqchi desa, to'g'riqning o'zi Tarim daryosida, butun Tarim daryosida 50-yil, 80-yil. Demak, hammasini qo'shsa to'g'riqlik o'rmon Tarim daryosida 69% ozlab ketdi deydi. Tarim daryosiningki, men yuqori dedim-ku, 600 kilometr doiradagi uzunligi 600 kilometr, kengligi 50 kilometr doiradagi to'g'riqlik o'rmon Xitoyning birinchi diviziyasining kasofatidan qurib ketdi deb bu. Mana Tarim daryosiga umumiy ozdigan to'g'riqningki soni 69% deydi. Buniki Yagan daryosida 44%. Qashqar daryosida 59%, Xotan daryosida 89% o'simlik buzildi. Suvni yuqori qilmada Xitoy talon-taroj qilgan. Ma'risim Mavi endi mushu Tarim daryosiningki sharqda. Mayada amaliyotda bu ikkinchi diviziyaninki 35-tuvan degan yerda Xitoyda 35-tuvan deydi. Bu ya'niki Uyg'ur qismi tikanlik. Bu mushu Tarim daryosiningki tuvan iqlimlar endi. Demak, mushada Mush Tarim daryosining mavi sharq tarafi bo'lsa, bu ham sharq tarafi bo'lsa, Lopnur ko'li atrofiga ketadi. Mavi Tarim daryosi. Bu yerda mana ko'rsak, mana bu yerda Ombaqurg'uliq Xitoycha. Har qanday Ombaqurda nima uchun Ombaqurda desa, moyada ikki diviziyasi 35-tuvan bor. Ikkinchi diviziyaning. Shuning uchun bu Ombaqurg'uliq. Undan keyin moya qarasak, moyada 120 kilometr yer bor. 120 kilometr yerga Xitoy 65-yil o'rog'icha 120 kilometr yerga qishni shunda bisi-bisiga to'g'ri qo'yib 120 kilometr yo'l yasagan. Ma yo'lning uzunligi 120 kilometr. Pishqishda yasalgan yo'l ma'lum. Demak, bu pishqish nima? Pishqish nima keldi? Oldin pishqishni bilamiz. O'ylaqa hozir o'ylaqa zotlar ketgandan burun qanday oldi bo'lsa, pishqishni oldindan loyitsiz. Loy etgandan keyin undan loyni chiqardi. Loyni pishgandan keyin qalib silib oyoq berib qo'yib, uni quritib, tuzitib, undan keyin xumdanda o'tqalab pishirsiz. Undan keyin pishqish. Demak, bunda pishqishda mashina bizda o'tadigan, ikki mashina yaqinmay o'tadigan mushunda yo'lni 120 kilometr yo'lga qumdan oldini olaman deb mushaga pishqish yotqizgan. Va hech qanday yo'lni ko'rib. Shuning uchun mana bizning shu do'stimiz bor mashinani edib, shu cho'ngligini ko'rish uchun shu rasm tortib, mana shunday qo'yadi. Demak, nima desa, majburiy emgak shu vaqtdan boshlanadi. Bu majburiy emgakning mas'uliyati. Demak, bu qanday qiladi desa, buning asosida qildig'ini har bir yerga, har bir kilometrga, har bir 2 kilometrga birdan xumda yasaldi. Bunda xumda yasaldi. Xumda. Bu xumdanning atrofida to'g'riqlik o'rmon bor. Qishni qo'ydi, to'g'riqni ekilib, ko'yni ekilib, chiqasin. Mushunda to'g'riqningki buzilib ketganning hech hisobi yo'q.
Uningdagi mushada sanab tugatgan xumdan har bir kilometrda xumdan bor. Har bir kilometrda ma qarab turgan. Mani bilan ma o'xshamaydi. Ma o'xshamaydi. Ma xumdan o'xshamaydi. Har bir kilometrda bir xumdan bor. Buni shu Tarım deryasınınki janıbıga müşteri bağa adım yardım buluş mümkün, yardım buluş mümkün. Uzunluğu bu kurulun çıkanlıkken lopnu deyilgan naiz var. Ondan ötkendeki müştekilik kilidi ondaki bu yol tügendeki çakılıkka kilidi yol. Şöyle bağallar olsa bir mümkün. Muşunun üzücü ise şu vaktki mecbur emekli olması lazım. Ondan yana başka ne meydi? Xitay'nınki muhit kalmay, toğrağını halaganç kisip, onunlayken müşkişli piştirip yolunu müşte sağlaması. Endi muşu men bir gep abiyade yukarıda dep öttük. Tarım deryasınınki suyuna yukarıda Tarım deryasının ağzı. Kotan deryasını koyup duray, Kaşgar'ını koyup duray, Yakenini koyup duray. Aksu'dan başlap, Aksu'da 1. divizya, Kurul'da 2. divizya. Aksu'daki 1. divizya Tarım deryasının suyunu işletildi. Kurul'daki 2. divizya Tarım deryasının suyunu hem Karışa deryasının suyunu işletildi. Hem Bağraş'ınki etrafında yanı bak. Demek Xitay suyunu aşağıdalık işletkendeyken, yukarı rakımda 1. divizya, o'rta rakımda 2. divizya işletkenlikten Tarım deryasınınki tövenge janıp akılgan suyu, şaraqtayıp akılgan suyu to'xtab qolgan. Tarım deryası aslında ne var da desa, Lopnur Kuli görüp koydu. Yani Lopnur Kuli degan şu bak kulaklarına Lopnur Kuli. Bu Lopnur Kuli koydu. Yaponiyada siz Yaponiyada o'qigan bilsangiz, Honganji degan bir Buddha dinininki bir templ var. Honganji, Honganji deydi Tokyo'da, Nishi Honganji deydi Kyoto'da. Bu Honganji degani nima? Yaponiyada siz bilsangiz, tempollarning hammasi shaxsiyninki. Demak, shu Honganjining egisi Otani. Shuningki bu kishi 1902-yili Angliya orqali Angliyaga borib, undan keyin O'rta Osiyo orqali Pamir egizlik orqali tarix uymonligiga kirgan. Bu kishi Budda diniga e'tiqod qilganlikdan tarım uymanlıqdaki teklimkan qumluqdaki etrafidagi Budda diniga munosabatlik har xil asorat etiqlarni tadqiqlar. Shu jarayonda 1902-yilda 1908-yilda 1910-yil 3 qatim keldi. 3 qatim jarayonida shu tarım uymanlarini teklimkan qumluqdan etrafini tekshirdi. Shu vaqtda bu kishininki yozgan xotirasi bor. Shu xotirada Lopnur Kulininki suv maydoni 1902-yili 2800 kvadrat kilometr deydi. Lopnur Kulininki suv yuzi, Lopnur Kulining suv yuzi 2800 kvadrat kilometr ekan dedi. Demak, 1950 Ondan keyin yana bir Xitoyning maqolasida Xitoyning maqolasida 1950-yillarda deydi. Lopnur Kulininki maydoni deydi 3006 kvadrat kilometr deydi. Yapıldık deydi. 1902-yili deydi. 1902-yili Lopnur Kulininki suv maydoni 2800 kvadrat kilometr deydi. 50-yillarda Xitoy van degan Xitoy deydi. Lopnur Kulininki suvning maydoni 3000 kvadrat kilometr. Lekin çoğu desa 50-yilda bu 3000 kvadrat kilometrni 1902-yil lekin çok o'zgarish yo'q ekan. Asosan to'g'ri ekan ishkilasininki, masalan, deydi. Endi Mushkul 1970-yili qurib ketdi. Ko'rdingizmi? Demak, qurib mana shunday bo'lib ketdi. Etrafıdan tuz soğuluşup gitti. Demek, ne demek bu desa, Tarım deryasını Xitay yukarıdan nüfusunu gördük. 49 yıldan başlap, nüfusu 50 yıldan başlap, nüfusu ötkeşki başlap, o yerde her divizya, bin tüvellerini kurup, Tarım deryasının suyunu, Karışa deryasının suyunu, halıgan şiltep, canıp tarafı bağmıgan deyken, su az kalgan deyken, tarihten ben kurmugan, 1902 yıl, 2008
1950-yılı 3 Moskva kilometre kildiğin su meydanı hazır 72-yılı kelgende nöl ulap kırıp ketdi, 22 yılda kırıp ketdi. Xitay qurtib ötülgenge, qurtib. Mavi acayip çok ziyan. Şuna demek çoğunum nime dese Xitay'nınki meyle nim bolsun, muhitiyat olsun, meyli başka yat olsun, Şarkı Türkistan'a kıygan, Şarkı Türkistan'ı ötküzgen her xil müştüm muhit buzuşları, onun dikin bu insaniyet karşı cinayetleri ve irqi qirg'in cinayetleri müştümge okşaş. Xitay şunu qilib kalmasdan biz ya dikkat kılıp dikkat kılmagan halatda bizning muhitimizni bir yerga olib kirib qo'ydi demoqchiman. Bizning muhitimizda Xitoy zo'r darajada buzib o'tdi. Endi mo'acho desa, 90 netijalari tekshirish jarayonida bu yerga bog'lanmaydi. Bu yerda o'tib bu yerga bog'lanmaydi. Lekin desa, Sunni Emraning suratidan men Turpanga borgan, Aydinko'lga borgan. Mavi Aydinko'l. Mavi Aydinko'lni turib ketdi. Aydinko'lninki mavi o'sha ko'lninki tegandi ko'l mushtaq sho'lish bitirgan. Mushning asosan endi sharoit o'xshagan ekan, o'xshash Sunni Emraning suratini tepib, ma atrofni tekshirish orqali mushagilar o'xshash ko'ringan, ya'ni tuzniki deb belgilab qo'ygan amaliyotda. Shu. Endi lekin cho desa, bu to'g'ri chiqdi. Bu qanday to'g'ri chiqdi yuqorida ko'ramiz. Endi hozir ko'rsangiz, hozir Google Earth ko'rsangiz yoki boshqa nimani ko'rsangiz, mana shu rayon, mana shu Lupnur Külü mana maniki kengligi 10 mayil manchilik olib, mayadan 10 mayildan cho'roq yerda mayada tuzdan oshgan. Mushani elib sanoatchini ishlatdimmi emas. Ammo lekin tuzdan qilib mushaning tuzini elib ishlatib sanoatga ishlatishimiz mumkin qilyapti. Lekin bu desa otim portlashda radiatsiya bo'lgan qara. Bu Uyg'urni ishlatayotganda kimni ishlatayotganini yo'qmayman. Ammo lekin mana bu sherdagi tuz qilib, tuz elib ishlatadi. Xitoy hech narsa qilmaydi. Endi asosan men yuqorida degan o'tganki yig'inda so'zlagan Sharq Turkistonninki geopolitikal ahvoli va Sharq Turkistondagi muhit buzg'unchiligi degan o'tganda yig'inda so'zlagan chiyni asosan so'zladim. Rahmat. Sizningki bu so'zlaganlaringizni qayta anglab nurg'un narsalarni o'rganishga arziydi ekan. Agar so'zlash to'g'ri kelsa, yana jiq so'zlaydigan ko'plarimiz bor, buni bilamiz. Vaqt munosabati bilan bu temadan yetkazishga majburmiz. Hozir vatanimizning yer nomlari Xitoylarningki qora niyatidan ko'ra to'liq buzilib, Xitoycha o'zgartirildi. Ajdodlarimizning qolgan miros vatanimizning nomiga varislik qilish vajidan sizni davlatimizning asli nomiga ega chiqqan yangi xaritaga tutish qildi deb anladik. Bu rostmi? O o'tganda rost. O'tganda shu 11-oyning 12-kuni, 13 kuni bo'libmi, 13 kuni ma'vo dokladni e'lon qilgandan keyin o'sha yerda yana boshqa bir temada muzokara bo'lib, shu vatanninki Sharq Turkistonninki yer nomlarining o'zgarib ketib qolganligi, undan keyin uni bir asli keltirish. Chunki biz asli keltirmasak, bundan keyin endi yangi avlodlar bo'lsa, shu Xitoy yasagan xaritani ko'rib, undan keyin atish bo'lsa, atish deb, undan keyin xotin bo'lsa, xotin deb, yakin bo'lsa, soch deb, shunda cho'ng'ilga qarshi bo'lganda, shuning uchun endi shu Sharq Turkistondagi yer nomlarini biz ancha-muncha bilgandik ekan va nurg'un xaritlar bor. Shundan foydalanib, shu Sharq Turkistondagi yer nomlarini tushirgan bir xarita, shuni bir asli keltirgan ishni qiladi degan fikrni desam, G'ulom Yag'ma efendimi amaliyotda bu to'g'riliq nurg'un xizmatlarni qilgan ekan, u kishi shuni anglab lekin men bu müştəqillik qilgan bir qism materiallarni chiqqan, shuni sizga beray, shundan muvofiq foydalanasiz dedi. Rahmat dedim. Undan keyin G'ulom Yag'ma efendimi 400-500
şu isimni, yani Şarkı Türkistan'ın namlarını hemen yığıptı. Demek bunun nait ızçılık gidiyor, onundaki cık ızdınış gidiyor. Ulan ya efendi şu kenarlıklar büyüyece, onundaki uzunluklar büyüyece, aşında rayonga bölüp, şu rayonun işindeki yer namlarını yığıptı. Yani ben şu Amerika kelişten ilgili şu işlerle ançımın şuğullangan, lekin emmimiz bilimiz endi Amerika kelip turmuş bilen, tirikçilik bilen bulap bazı işler kılıp kaldı ekan. Şunu ötken yig'inda shunday bir ishni qilib 2 saat deganini o'tirib ko'rsam, G'ulom efendim o'zining bir qiyg'anligini shuni mana o'zining qiyg'anligini ba'da evet ba'da shundan muvaffaq paylasangiz bo'ldi deb unga rahmat. Demak biz bir xarita yasab Sharq Turkistonninki asli yer namlari bo'yicha bir xarit yasab shuni e'lon qildi deb tirishyapmiz. Xudoy ursin. Rahmat, nayt ulug' yaxshi ish qilib chiqibsiz. Endi bizniki vaqtimiz qisqab qolgani uchun siz shu vatan uchun xizmat qilish taqozosi bor. Ziyolilarga bir yurak so'zingiz deb bergan bo'lsangiz. Endi bizning xalqimiz fan madaniyatiga intayin qiziqdi. Shu o'qish ishlari qiziqdi. Demak, bizning millatimizning ichida ziyolilar haqiqatan ko'p. Hech qanday bir millatdan men o'zimningki shaxsiy fikri boshqa millatdan qolib qolmaydi deb o'ylayman. Sonning jihatida tirishchan xalq, nurg'un ziyolilarimiz bor. Menimki ziyolilarga deb qo'ygan bir gap nima desa, shu jo'g'rafiya soyasi deb qo'yay endi. Birinchisi, bizning vatanimizningki nomi Sharq Turkiston. O'tgan asrda Sharq Turkiston 30-yil Islom jamiyati qurildi. 44-yili Sharq Turkiston jamiyati qurildi. 33-yili Sharq Turkiston Islom jamiyati qurilishidan ilgari xaritlarda bor. Bizningki vatanning ismi Sharq Turkiston. Sharq Turkiston degan ism hem vatanning jo'grafiyalik ismi, hem bizningki davlatimizning ismi, muborak ismi. Shuning uchun ziyolilarimizningki amal bor. Sharq Turkiston degan ismni tatinmaysdan Sharq Turkiston degan ismni keng qo'llanishni arzu qilaman. Undan boshqa yana shu ziyolilarimizga deb qo'ygan gap, o'tganda yig'in dedik, yig'inda ya'ni shu dokladni birinchi qatdan e'lon qilganning sababi nima desa, so'ziga yaran sababi desa, 10-kuni Sharq Turkiston Sirg'indi hukumat tarafidan tayyorlangan hem nashr qilingan vaqtashliq kitob. Sharq Turkiston hargiz Xitoydan bo'lib boqqan emas. Endi temani ko'rilib turibdi deb o'ylayman. Mush vaqtashliq kitob. Endi mush vaqtashliq kitobni endi men o'qimayman, ingliz endi. İngilizce bildiğin qarindoshlar ham mush vaqtashliq kitobni o'qib boqsa. Endi İngiliz bu Uyg'urcha tarjima qilinganini qilmamdi, men o'qimayman. Sizlar bilasizlar. Lekin hozircha meniki o'g'lim shu ingliz qismi ekan. Men buningki mutlaq qismini o'qib bo'ldim. Demak, men endi buni bir gapni deb qo'yib, buningdagi sanskritlar, buningdagi so'zlar hammasining chiqish o'rni bor. Hammasining asosi bor. Buningda 1003 referans yoki paylanish materiali bor. 1003 paylanish materiali bor. Demak, har qanday bir so'z, har qanday bir sfer, meyli tarixi olsun, meyli coğrafiyası olsun, meyli Sharq Turkiston'daki baylık olsun ve Sharq Turkiston'daki o'tgan asrda qurgan davlatlar olsun ve onunki şu vaqtki sharoit olsun ve o davlatlarninki bugungi davlatlarninki har xil urushlarni Xitoy bilan qilib oxirida har xil bir sebepler tüpeyildim. Uyghur halkının, Sharq Turkiston halkınınki bugungi kuni kelib qolganidan sabablari mushunday nayt aniq. Men bu endi bu umumiyat kitob o'qitdim, o'rganish qildim. Bu kitobninki ilmiyligi bek yuqori ekan. Men shu kitobni tayyorlagan, mush kitobga qalam tayyorlatgan, mush kitobni ko'rgan, mush kitobni tayyorlagan
şu Şarkı Türkistan sürgündükümüzdeki kırımdaşlarımdan naitti pehkunum. Şunun için ziyalilerin deydiğini endi muşunu bir kürüp uqpaqan bolsaňlar demek. Rahmet. Sizningki haqiqiy ziyolidek etken hayatınız için köp rahmet. Pek mi esil gep kıldınız? Eğer vaktimiz yer vergen bolsa, yani çık geplerimiz var idi. Bugünkü muşuz söhbetimizge ajratgan vaktınız için rahmet. Hem de bizdinki körülmenlerge deydigan bir gepimiz. Bizning Şarkı Türkistan döwletimizdinki zimini hemmemiz bilişki tegişlik ve Salih Hudayar davamlıq deydigan, yatqı eytidigan 1.828.418 kvadrat kilometr. Bunu hemmemiz esimizde tutuşumuz gerek. Hemme iş bilişten başlandı, bilmey turup hiç vücut çıkmaydı. Bizning özümüzni bilişimiz, öz tuprağımızını, öz mevcutluk ahvalimizni bilişten başlandı. Bugün biz Muhtar Çoğun Efendim bilen bolgan ushbu söhbetimiz arkalı döwletimiz Şarkı Türkistan'ın ulug yaratquchimiz ata kılgan qanchalik keng, qanchalik munbat zemin ekanligini yan bir qatim es qildik. Vatanimizning zemini ve baylıqı ulug Allah'ның bizga buyurgan nimeti, bizning haqqimiz. Ushbu vajidan bu zeminimizni talon-taroj qilgan, bulg'igan, vayron qilgan Xitoy tajovuzchilaridan insof tilab, da'vochi bo'lish ziyolilarimizga yarashammi yoki xuddi Muxtar Çoğun Efendimdek haqni so'zlab, haq tutirish, ya'ni ulug' vatanimiz Sharqi Turkistonning mustaqilligi uchun murassasiz kurash qilgan vojib bo'larmi? Meningcha buning javobi hammamizning ko'nglimizga ayon. Biz erkin dunyodagi barliq ziyolilarimizni haq uchun bizning mustaqillik sepimizga qo'shilishini chin qalbimizdan umid qilamiz. Rahmat, bugun vaqt munosabati bilan bu suhbatimizni mishada oyoqlashtirishga majbur bo'ldik. Muxtar Çoğun Efendim, bugünkü sohbetga ajratgan vaqtingiz uchun ko'p rahmat. Hammanglarning bosh vaqti xayrli bo'lsin. Hammanglarga Alloh qabul. Xayr bo'lsin.